Xo'p, barchaga assalomu alaykum do'stlarim, yaxshimisizlar, tuymisizlar, jonlar, sog'liklar, sizlar bilan bugun doimdek tanigan bilgan shu abukalar, jigarlar. Xo'p, bugungi videorolikimizda sizlar bilan kechagilik pulni yechmadim. Shundoq turibdi. Foydamam, ziyonimam deb turib, bugun sizlarga чёткий kontent qilib berishga harakat qilaman. Bugun Свет Bonanzani рисковатный qilib o'ynab ko'ramiz. Поддержка lar juda ham kam. Juda kam поддержка. Shuning uchun, jigarlarim, bir donadan layk, bir donadan obuna, mana shu narsani har safar eslatavermasam, o'zinglar qo'ng'iroqchani birga yoqib qo'ysanglar, birinchi kanalimizda sizlarga boradi ayni. Nima borsa ham mana shu qaranglar, подписка bo'lasizlar, подписка bo'linglar hozir. Mana misol uchun, mani kanalim bo'lsa, bu misol uchun man ekranda ko'rsatadigan bo'lsam, bu mani kanalim bo'lsa, xo'p. Mana misol uchun mana shu kanalga подписка bo'lasizda, mana ko'ryapsizmi? Mana shu kanalga подписка bo'lganingizdan keyin mana uni yoqib qo'yasiz mana. Отключить deb qo'yish, shuni yoqib tursangiz bo'ldi, tushunyapsizmi? Yoqib qo'yganingizdan keyin уже sizga hamma yo'l boradi. Nima yutdim, nima qildim, hamma yo'l boradi. Layk bosing jigar. Абсолютно layk bosmasanglar bo'lmaydi. Man kontentdan to'xtab qolishim mumkin. Shuning uchun siz laykingiz ko'p narsaga ega. Bir minutim mana shu layk haqida gapirishga ega. Shuning uchun ko'p gapirmaydi. Sizlar mana shu narsani qilib qo'yinglar. Bir minutdan vaqt olmaydi. Rahmat, kim layk bosayotgan bo'lsa. Поддержка qilib qo'llab-quvvatlayotgan odamlarga rahmat. Biz ketdik endi, o'yinni boshladik. Telegram kanalimizda konkurs bo'ladi. Обязательно o'tib olinglar. Men sizlarni hech qachon xafa qilib qo'ymayman. Shuning uchun Telegram kanal profili ustida turibdi, o'tib olinglar. O'zinglardan so'rasak, nima gaplar olamda, nima gaplar dunyoda, tinchmisizlar, joninglar sog'mi, umringlar uzoqmi, nimalar qilyapsizlar, nimalar bo'lyapti bu hayotda? Bu полный kazino kanal. Har kuni yangi kontent, har kuni чёткий чёткий kontentlar bo'ladi. Mana yutyapmiz. Yutib turaylik. Yutyapmiz endi, yutib turaylik. Yutib turmasak bo'lmaydi endi. To'g'risi hamda. Shuning uchun layklarni bosib, максимальный поддержка ni beringlar. Ketdi u endi. Дальше давай. Mana shu haromidan ham bitta ming ushlamasam, bugun kecha bibasdan yaxshigina pul bo'ldi. Gap yo'q. Нормальный pulim ham kirdi, bu нормальный pul ham olib ketdim to'g'risi. Ha, bunga bu yoqdi. Endi bugun ham mana shu Свет Bonanzadan нормальный bitta narsa ushlasak, пиздец bo'ladi, akalar. Yaxshigina bo'ladi xullas. Shuning uchun mana shu narsadan man ushlashga umidvorman. Xo'p, ko'rib chiqamiz дальше. Xo'p, men to'xtatdim va нормальный risk bilan минималка 10 milliondan ketdi. Xo'p. Xo'p, дальше. Success. Ming bor uzr. Scatter bor. Scatter bor. Scatter bor. 9 spin. Давай endi нормальный summa bering endi bitta 7 ta spin. Вообще spinni o'ynamasa, хует o'tgan safar bir bitta o'yinda shunaqa bo'ldi. Хует qildim bilan o'ynamadim, hech balo qilmadim. Mana Свет Bonanza. Вообще hech balo qilmay shuni spin tugatib qo'ydi, долбоёб. Kasal bo'lib qo'ygan, bilmayman. Ming bersam пиздец bo'ladi borib ming bitta. Ming bitta ming kerak. Oy, bilaman, mana shu yerga ming bo'laveradi. Mana shu yerga ming berib yubor. Bilaman, mana shu yerga ming bormi? Chala mana shu yerga ming berib yuborsam, borib пиздец bo'lardi. Бля. Пиздец bo'lardi borib. Давай ikkita binafsha. Bor. Давай bitta ming kerak edi. Бля, ming tashlamaysan mana shu joyga. Хотя бы 100 mi, 39 million pul kelardi. O ming olmasdan qo'ymayman bugun sandan, to'g'risini gapirayim. Вообще ming olmasdan bitta joyga ham ketmayman. Нормальный summaga ming olib, 2000 kelib, всё. Shu meni sanga условиям shu. Shu boshqa gap yo'q. Sen bitta ming berasan, keyin biz ko'nglimiz tinchiydi, keyin ketaveramiz. Shuning uchun bizga нормальный narsa ber. Нормальный anaqa bo'lmasa, hozir biz seni o'ynamaymiz. Давай, мужики. Hop. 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 13ta spin, 12ta spin. Hop. Бля. Bitta hop. Стоп. 10 millionlik повтор. 900. Давай, bir нормальный summaga 1000 tashlab yuborgin, jigarim. A 500 ham 1000 tashlaysan, jalab 1000 tashlab yubor endi. Hop. 3x. 6 spin. Ikkita ko'k. Sariq. Jalab, давай 5 spin. Hop. Yana nima bor? Hop. Voy, бля, ko'kli o'yna. Бля, 1000 tasha mana shu yoqqa onalarini ske, бля, иксовка yo'q, долбоёб. Сука, jalab. Иксовка yo'q-da, onangni ske иксовка yo'q-da. Akalar, bu yebami bu o'yin, jalab. Повтор 10 million. Tinch qo'ymayman buni men. Tinch qo'ymayman, вообще tinch qo'ymayman. Ketdi. Повтор, повтор. Bitta superdan olib ko'raman. Superdan ham olib ko'raman. Sabr qilib tursanglar, superdan ham bo'ladi. Lekin men pul yutishim kerak. 100% garantiya men pul yutishim kerak bu. Jalab bo'lib qolgan. O'tgan safar ham 1000 bermagan bilan, bu safar ham mana shunaqa bo'lyapti. Вообще bir chichib yuborishyapti bilan. Bir balo ber yana. Hop. Бля, заебал, да ты заебал, блядь. Hop. Hop. Бля, иксовка, блядь, kam-da, kam. Skaterlarni tashlab, normal o'yin ko'rsatsa, xo'p, arbuz. Arbuz ham hech вообще o'ynamayapti bu, nimadir bo'lib qoldi, sxema bo'lib qolmadim bu. Shu o'yin hech bola o'ynamayapti akalar. Bu o'yinmi o'zi bu, nima bo'lyapti? Yo'q, yangi o'yinlar chiqib bu aynib ketdimi? Nima bo'ldi bunda bilan? Tushunmayapti. 10 millionga qimmatidan endi pol пиздец, давай. Bilan o'tkazib bilan o'zini summasiga 1000 berib qo'yadi, bilan quyadi, da taxuy o'ynab o'zini summasiga 1000 olyapman-da, bo'lmaydi-da unaqa bilan. O'g'ri bo'l, jalab bo'l, vijdonli bo'ldi. Evi bilan bo'ldi hamma narsani jalab bilan. 6 voy bilan 100x. Ha, 100 xuyna bilan. 1000 kerak bizga, 1000. Mana shu yoqqa mana 29 million keladigan joy. O'qib qiladi-da, yoz kelsa ham. Долбоёб. Hop. Tashlag'am yo'qmi? Tabriklayman. Sikiyapti. Полный рост sikiyapti bizlar. 15 yil ko'tardim va 2 marta olamiz xolos. Всё, bundan keyin pulimiz sikiydi akalar. Вообще, hammasi chiqadi bundan keyin. Hop. 25 ming. 15 ming so'm. Ya, nima ham kutardim endi sendan jallab bilan. Nima ham слива. Hop, arbuz. Arbuz 1000x. Onangni ke 1000x tashlamaysanmi? Bila 1000 1000 1000 bila 120 million kelardi hozir. Hop, 6. Oy! Voy, bir dona fioletoviy. Voy, onangni ske. Qancha bila xuyna, xuyna bu вопрос ni, ебаный bilan. Bu aldayapti bizni. Серьезно aldayapti bu bizni. Bu пиздец aldayapti bu bizni. Hozir 50 million pulim bor edi, bu yibbanchalab o'tib 27 million pul berib qo'ydi. Hozir sikamiz buni, biz qarab turib. Itaramiz hozir. Biz догон ni oshirsa 30 millionga shart sotib olishim kerak bo'ldi. Bir dona fioleti yetmadi, bir dona. Ketdi yana 15 ga. Berish kerak yana. Bila, sersani yopib qo'y. Uzr akalar, kasalroqman, shuning uchun men tomoq og'riyapti, tomoq ketgan. Baqiravergandan men bu reaksiyani beravergandan, men asabiylashavergandan men tomoq ketdi. Shuning uchun sal bunaqa yo'tal bor, o'tib ketadi. Sal dori pori qilyapti hozir. Tuzalishimizni istasa like bosinglar deydi. Hali aytadi-yu, duo qilib turinglar, nimadirlar jallabdi. Давай mana shu yoqqa 1000. Давай mana aqling yetadi mana shu yoqqa 1000 tashlashga, aqling yetadi, мужик misan jallab. 100 tashlading, gandom bilan мужик misan desam 100 tashladi. 8 million bor, lekin kam bu. Хуйня вопрос. Yepam bo'lib qolganmi, bilmayman jallab. 20 ga qani bitta. Uf, bilan yutqizib olmasam bo'libdi. Onangni emmayu, вообще ko'tlik qilibdimi bor, вообще ko'tlik qilibdi. Bilan bir dona fioletiviy berganini ham пиздец summa bo'ldi. Bizdan baxtli odamni yechardim mana shu pulni onasini aytib, to'g'risi. Bilan bir dona fioletiviy hayotimizni o'zgartirardi. Hozir bor, bu долбоёб. Yana bitta 1000 beradi. Уверен man yana bitta 1000 beradi. Yana bitta 1000 beradi menimcha, borib, yana bitta 1000. Voy, сердце. Voy, ikki dona сердце yetmadi. Buyni. Иксовка. Иксовка, пожалуйста, мне. Иксовка, иксовка, пожалуйста, мне. Скаттер. Hop. Ko'ramiz endi, спокойно ko'ramiz endi, jalab. Ko'ramiz. Shuncha narsa qilyapti, endi bilmayman nima bo'lishini. Ну, mana shu yoqqa 1000 tashlasa ham yaxshigina summa bor. Ну, bilan yaxshigina summa bor hozir ham. 20 millionlik spinni 14 million qaytib, 6 million minusga ishlayapti. Voy долбоёб, nima bo'lyapti bilan bu o'yinga? Долбой, voy yiba. Bila aytdim-u, yana bitta 1000 beradi deb, ko'rdinglarmi? Ushamadi, voy yiba. Yana bitta 1000 berdi, ushamadi ana shu 1000. Yana bitta 1000 bor, lekin ushalmagan. 1000 bor, lekin ushamadi. Pizdец. Bitta babank sotib olaman, u yana bilmadim. Вообще ko'p ishini qildi bu hozir, lekin bor. To'g'risi men bitta рисковать qilmasam bo'lmaydi uch mana shu hozir. Ketdi 27 ta. Aytdim-ku, ko'nglim sezdi mani 1000da. Ko'nglim sezdi. Сходу ko'nglim sezdi. Shuning uchun oldim. Aqling yetsa oldi-yu, aqlim yetdi men. Просто долбоёб ming. Спокойно, спокойно. Jala mana shu обычный 1000 beraversam bor, ishoninglar пиздец bo'lardi bor. Endi hamma oddiyda ham, hamma обычный da ham bera olish mumkin emas. Shuning uchun bu kattaroq иксовка bersa ham roziman hozir men bunda. Yuzlab, bir normal summaga, bir normal summa. Mana shu 25 ham долбоёб ga o'xshab 50 ming so'mga tushmasam, qimmatroq summaga tushsa bo'ladi-yu. Ha, bila рисковать ida bu onangizga ber endi bir bola. Hop, bu olmalar o'ynaydi, olmalar. Voy, bila иксовка bergan yana bir dona. Bila ikki dona yashil, ikki dona anaqa berganingda hayotim go'zal edi-yu, jon to'tabosh. Qashshag'imni yeyibsan dedi-yu. Ama ben shundan jalab 1000 ushlaganimda пиздец bo'lardi, bila tarixlarda doston bo'lgan bo'lardi. Bilaman, ikkita 1000 o'tib ketdi bor. Bu men o'ynaganim, mana shu aytib qo'yay, yutqizsam ham, yutsam ham qo'yiladi. Chunki bu har kunlik let's play. Tushunyapsizlarmi? Men buni qo'ymasam sizlar qoniqmaysizlar, shuning uchun men sizlarga qo'yyapman. Endi bundan yutqizamizmi? Yutqizmaylik. Hozir bu safar hali imkonimiz bor, hali mana spin bor, keyin gaplashamiz bu narsani. Like bosib qo'yinglar, akalar, keyingi qism istasa chiqsanglar. Давай bir. Hech balo yo'q, akalar, hech baloyimiz yo'q biz hozircha. Voy. Bir dona скаттер ham bermadi. Bir dona скаттер berganda хотя бы imkon oshardi. Xo'p, 12 sovka bor. Onasini amiga kirdi. Onajonisini amiga kirib ketdi. O'ta katta рисковать qilardim. Ну, xo'p, akalar, bu uyda chiqishni istasa like bosinglar, keyingi qismi ham yana depozit qilishimni xohlasanglar like bosinglar. Обязательно bu o'yinni o'ynaymiz yana. Lekin omad daxl pulni amini chiqazdik-yu, bilan hali imkonimiz ham bor. Balki 1000 berib yuborar mana shu yo'llarda. Ну, рисковать-da, блядь. Kattaroq summaga berish kerak. Chichvardi o'zi bu bor. O'zi vahshiy chichvardi. Endi nima ham derdik endi. Ami chiqdi shu. Boshqa gapim yo'q. Xo'p, qancha pul qolyapti? 500 ming so'mmi? Xo'p, 500 ming so'mda mana shu videoda o'ynayveramiz konkurs qilib 549 ming so'mni qanaqa qilib desanglar. Eng chiroyli kommentariy yozib qoldirgan odamga 500 ming so'm pul beraman. Mana shu pulni o'zi просто berib yuboraman. 500 ming so'm tushirsangiz eng chiroyli kommentariy yozib qoldiring, like bosing, obuna bo'ling. Shu. Keyingi videolarda ko'rishguncha, hali videoda ikkinchi qismi chiqadi. Joningiz sog' bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Sizlar bilan bugun Abu Bakr, xayr, sog' salomat bo'linglar. Ikkinchi qismini kutamiz, keyingi safar omadimiz keladi.